Azizler bu mening yurtim telekanalim deya omon omon dastur davom etadi. Bugun taqvimga e'tibor qaratamiz. Albatta bugun 24-avgust haftaning 2-kuni seshanba. Toboro eng aziz, eng ulug' ayyomga yaqin qolyapti. Hammaning kayfiyati a'lo. Mana shu yaqinlashayotgan bayram ham barchamizga muborak bo'lsin deymiz. Bizdan avval tabiiy vaqtiga yetdi, to'g'rimi? To'g'ri, demak biz bugun asal haqida suhbatlashish uchun qo'li yengil tabibimizni taklif qilganmiz. Ham shifokor, ham tabib. To'g'ri. Saodatxon opa, Muhammadxo'jayeva. Assalomu alaykum. Hojam, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan nihoyatda xursandmiz. Men ham juda ham xursandman. Xatingizni ko'p eshitganmiz. Mana bugun diydor shu bugunga to'g'ri kelibdi. Buni qarang, ham bayram arafasida ko'rishib turibmiz-da. Endi bayramga har bir inson o'zini sozlaydi. Ham liboslar oladi, ham o'sha salomatligini yana bir bora tekshiruvlardan o'tkazish kerak-da. Chunki bayram sog'lom insonga juda ham yarashadi. Bugun biz mana shu ming dardga davo bo'luvchi asal haqida suhbatlashni niyat qildik. Avvalo asalning nechta turi bor? Shular haqida to'xtalsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga asalning turlari juda ham ko'p. Masalan, bog' asali bo'lishi mumkin, tog' asali bo'lishi mumkin, paxta asali bo'lishi mumkin, yantoq asali bo'lishi mumkin. Joylashuviga qarab turib, asalari o'sha gullanib, giyohlarning nektarlarini hammasini yig'ib terib olib kelib, inda joylab bizga asal yetkazib beradi. Endi qarangda bitta asalning shunaqa chiroyli xususiyati borki, inson tanasi 3 ta hujayradan iborat bo'lgan bo'lsa, 3 ta hujayrani rag'batlantirib bera oladi. Endi bitta katta ochilib dasturxon yozmasdan asalni shunoq yeb olsak, bir qoshig'ini o'zida dunyo mujassam, dunyo elementlar mujassam, bu tanamizga kuch-quvvat beradi, sog'lik beradi, tozalashni beradi, qonni suyultiradi, to'xtatadi. Kerak joyda quyultirib beradi, o'zi nazoratga oladi. Faqat yeb bersak bo'ldi. Qolgan hammasi tayyor. Bugun men mana shu vazifani qilaman, yeb beraman. Lekin faqat bugun emas, muntazam ravishda ish kerak. Hayda, opam tashlab ketadi, bog'ga jamlik. Unda nima yo'q edi o'zi? Asal yo'q edi, to'g'risi. Men o'zi shirinlikuncha nima deydi, o'chmasman, shakar choy ham ichmayman. Umuman o'sha shirin narsa bor. Narsa ovqat deymizmi, pishirig'mi? Yo'qmanda. Shu ma'noda asalga ham uncha yaqinlashim kelmaydi. Lekin sizning gaplaringizdan keyin men asalni sevib qolyapman. Endi ming dardga davo deb yozilgandan keyin buni yemasdan qanaqa ilojimiz bor? Shuni aytmoqchiman. Bu oshqozondagi haligi hujayralarni ham sozlaydi, tiklaydi, eshitishimga qaraydi, ichak faoliyatini yaxshilaydi. Juda ham. Hazmni, qonni ko'paytiradi, tozalaydi. Shunaqa narsa bor deyman, ovqat bilan organizmimizga kirgan xolesterin qonga joylashadi. Biz uni chiqarish uchun organizm poylab turar ekan. Qachon bir qoshiq asal solganimizda, asal o'zi xolesterinni haydab chiqarib yuborar ekan. Endi yana bir narsasi bor. Asalni ko'p yeb qo'ysak nima bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Aytishadiki, yosh bolalarga ko'p asal yemas, seni qotirib qo'yadi, ya'ni o'smay qolasan deyishadi-da. Bu gaplar ham rostmi? Yo'q, uni shakar qotirib qo'yadi aslida. Chunki tog'da asaldan yeyish kerak-da. Shuning uchun shahardagi asalga baribir shakar qo'shishadi. Ishonch yo'q-da. Endi uni tijorat maqsadida foydalanish uchun shakar berib, uni asalga, asalariga buyruq berib qo'yishimiz mumkin. Mana ko'pincha men kuchli ovqat yesam, ayniqsa qo'y go'shtli ovqatlar yesam, hozirku yemayapman, qon bosim ko'tarilib ketyapti-da. Shunday paytda asal boy aytdingiz, qon bosimni ham normallashtiradingiz. Shunday xususiyatga egami haqiqatan? Qarang, uning uchun sizni uyingizda misol uchun asal bordi, propolis yo'q. Propolis? Ha, buni maqsadga olgan holatda, chunki himoya dedim-ku, sizni himoyalovchi. Buni hisobga olib, har doim propolisni tozalanganini hamma ham bozordan yoki boshqa joydan ikkilanadi-ku olishga. Shuni bilish uchun bizni qiynalib o'tirmasin xalqimiz deb, biz uni misol uchun toza asalimizga qalqon deb himoya, dushmandan qalqon himoya qiladi-ku. Ismini qalqon deb nomlab, ikkalasini bitta qilib qo'shib idishga me'yorida, miqdorida, tartibida solib qo'yganmiz. Ichida bor, mana shu. Ichida bor, shuning ichida. Bu ham asal kabi. Asal, faqat asal. Ha, asal, ha. Demak, propolis ichiga qo'shilgan. Propolis tozalanib, ichiga solingan. Bu himoya vositasi ekan-da. Shunda har kuni ertalab bir qoshig'i. Har kuni ovqatdan oldin yeb olasiz. Ha, yana bitta tomoni. Ovqat hazm bo'lmasligi haqida aytayotgandingiz hozir. Osh hazm bo'lmayapti, yo hazm. Shundan bir qoshiq yesangiz bo'ldi. Hazm qiladi. Bo'ldi. Faqat shu. Hazm qiladigan dorilarga ham hojat qolmaydi. Yo'q, yo'q. Saodat opa, yana bir savol. Endi bozorlarda ko'ramizki, ko'zlarimizni quvnatadigan asallarni terib qo'yishadi-da.
uni haqiqiysidan yoki soxtasidan ajratishni bir yo'llarimi, usullarimi bormi? Bor, albatta. Chunki qarang, asalni temir qoshiq ishlatish mumkinmi? Ha, shuni so'ramoqchi edim. Hatto asalni ham haligi iste'mol qilayotgan vaqtda qoshig'iga ham e'tiborli bo'lish kerak. Taxta, cho'p qoshiq bo'lishi lozim ekan, chunki temir qoshiq nima qilar ekan asalni? Oksidlantiradi, qotiradi. Ana, ana, ana. Hamma suyuq asal xohlaydi. To'g'riga qo'shishimiz mumkin. Xohlasak bolalarimizga chiroyli qilib yasab, ha. Uning uchun bizga suyuq asal, uni suyultirib o'tirishimiz uchun gradusni ko'tarsak, uni sifati ham yaxshi bo'lmaydi. Holati pasayadi. Shuning uchun albatta buni qoshiqda ham o'zgacha ma'no bor. Mana chuqurlari, yuqoriliklari iborat bu hayot o'ng'ir-cho'ng'irlarini bosib o'tamiz. Va asalni shundoq olib tushirsak, oxirigacha ham oqadi. Bu hayot davomiyligi. Hech qachon uzilib-uzilib oqmaydi. Agar u uzilib-uzilib oqdimi, u haqiqiy asal emas. Ana, ana, ana. Shunisiga e'tibor berishimiz kerak, albatta. Hozir nima qilamiz? Bitta quyib ko'rsinlarmi? Ko'rsatsinlarmi? So'z isboti bilan. Opam masaladan bir iste'mol qilib ko'raylikchi. Nimaga bularning rangi ikki xil? Chunki bu bog'imizda olingan mevalardan, mevali daraxtlardan bu yuqoriga ko'tarilgan sarimiz bosim ko'tarilganga o'xshab giyohlardan olingan. Endi bu asaldan olingan apistomimiz rangi o'ziga xos mana. Bu yerda tog' asaldan olingan apistomimiz o'ziga yaqin mana. Buni yeyotganda ehtiyot bo'lish kerak. Ichida asal aralashtirib ko'rishingiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, tirik. Tirikmi shu? Mana, mana. Bunda ham bor ekan. Ha, bunda ham bor. Opa, necha yildan beri shug'ullanyapsiz shu umuman tabibchilik bilan? Endi qarang deydi ishda ishini. Asalarchilik bilan. Qarang, qarang, voy. Tosh ketishi ham mumkin deydi-yu. Bir ko'k choy damlab boring, sanab. Ko'k choyimiz bor, ko'k choy. Bormi, bormi? Mana Anvarjon sizga taqdim etaman. Bir piyola. Nima qilay buni? Xohlaganingizcha, o'zidan mundoq qilib ichsangiz ham bo'ladi. Qani ko'taringchi tepaga Anvar, o'shani. Ha. Ana. Voy, qarang. Ana uzilmayapti, ana. Oxirgi nuqtasigacha tushadi. Ana yo'li bor ekanda. Yo'q. Qani yeb ko'rasizmi endi bitta? Maza qilasiz yesangiz. Kiyimingizga tepib ketmasin faqat deydi-yu. Mana. Qali. Yoqdimi? Maza. Tilni yoryaptimi? San'at xonim, qani? Mana ko'rdingiz hayot davomiyligini deydi-yu. Anvar, sizda hayot davom etyapti juda ham. Davom etsin. Yashashim kerak. Buyuk ishlar qilishim kerak. Maza. Zo'r asal ekan. Qarang, yana bitta hamma narsani bir jamlangan holatida etishimiz kerak. Albatta, buni xalqimizga yetib o'tishimiz shart. Qora asal bilan mana shu qalqon asalimizni hozirgi pandemiya davrida juda ham himoya. Har qanaqa virusni haqiqiy tabiiy antibiotik 2 soatda o'ldirib beradi. Ertalab biz og'iz bo'shlig'idan boshlab himoya qildikmi? Demak, virus og'iz bo'shlig'idan kirib kelyapti. Mana shu himoyalaganimizdan keyin qondan hammasini quvib chiqaradi. O'pkani shlaklardan tozalaydi. Hattoki astmatiklarimiz ham mana shundan yaxshi bo'lishadi. Hozir meni ko'rib turishgandir bemorlar. Qoyil. Saodat opa, aytingchi mana ancha yildan beri mana shu sohada faoliyat yurityapman deyapsiz-da bemorlar. Maza qiling. Bemorlar sizga asosan qanaqangi bir shikoyatlar bilan murojaat qilishadi? O'zi asal ming dardga davo-ku. Ham bemorlarimiz orasida ham har xil kasalliklar bor. Masalan, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, qandli diabet. Ularga birinchi bo'lib boradigan bo'lsa, shakar yemaysan, qand yemaysan, asal yemaysan deyiladi. Ular o'zligini tiyishadi. Lekin o'ylab ko'rishimiz kerakki, har qanaqa magazinlarga kirganimizda rastalarda fruktoza sotiladi. Bor, bor. Lekin asal tarkibida glyukoza yo'q. Faqat fruktoza. Endi yeyishim kerak ekan, fruktoza bor ekan deb uni ham qoshiqlab yeyishaman. Hamma narsada me'yor, miqdor, tartib bor. Albatta, albatta. Tartibga amal qilsak, hammasi sog'lik yo'lida xizmat qiladi. Menimcha qandli diabet bilan xastalangan insonlar ko'proq fruktozaga ehtiyoj sezishadi. Shu ma'noda, demak, asalda fruktoza bor ekan, asalni bemalol har kuni bo'lmaganda hozir mana bir 2 qoshiq, 3 qoshiq yedim, yeyish kerak ekan. Qarang, 5 vaqt o'zi inson organizmini tanovul qilishga haqli. Shu 5 vaqtda yarim choy qoshiqdan yoki 1 choy qoshiqdan asal iste'mol qilinsa, kun davomida 2,5 qoshiq asal yeyilgan bo'lar ekan. Mana shuni 5i shundoq yarim qoshiq deganimizda bu katta ma'no bor. Yarim qoshiq asalni olib, masalan, uni yeyish tartibi ham bor-da. Misol uchun og'iz bo'shlig'iga solganimizda u so'laklar orqali qonga shimiladi. Qon orqali butun organizmga tarqaydi. Uni choqib olib, ichib oshqozonga tushirib, endi sen olib ber deyish kerak emas. Oshqozon qancha ko'p dam olsa, u kerakli o'zining vazifasini bajarsa, shunda organizm sog'lom
hayot tarzi boshlanadi. Bu nima endi? Bu haqida ham tushuncha berib o'ting. Bu gulchangi. Endi qarang, siz ham men ham gulchangini hech qachon qo'limiz bilan ushlasak, gul to'kilib ketadi, yoki meva hosil qilmaydi. Bu yerda gulchangida otalik va onalik urug'lari bor. Uni asalari qoqqandan keyin u changlanib meva hosil bo'ladi. Gulchanglarni esa orqa oyoq savatchalariga so'lagidan qobiq yasab olib keladi. Bu borada bu haqda uzoq gaplashishimiz mumkin ekan. Biz niyat qilamiz, yana Didor Shirinlarda mana shunaqa asal haqida, umuman tabobat haqida suhbatlashishni niyat qilamiz. Siz ishlaringizga omad, zahmatli, mas'uliyatli, sharafli kasbingizda ulkan zafarlar tilaymiz. Xushchaqchaq inson ekansiz. Kulib turadigan inson ekansiz. Xuddi onamdek. Sog' bo'ling ular. Mening onam ham shifokor, ha? Mana bir xil kasb egalari. Albatta. Bugungi tashrif uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Sog'lik, salomatlik barchamizga nasib qilsin.